Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, bormisiz, omonmisiz? Yana bir munavvar tong barcha-barchamizga xayrli va muborak bo'lsin. 28-oktyabr haftaning esa dushanba kuni. Qarang, hash-pash deguncha oktyabr oyining ham 28-kuniga yetib keldik. Demak, vaqt o'z hukmini o'tkazyapti, vaqt o'z so'zini aytyapti. Shunday ekan, har dam g'animat bir-birimizni asrab-avaylab erta tongdan yaxshi kayfiyatda, yaxshi tilaklarni izhor etish hammaga nasib ro'za aylasin. Ko'rib turganingiz sizdek Assalomu O'zbekiston dasturi jonli efirda yana xonadoningizda mehmonimiz. O'ylaymizki, bugungi qilingan yaxshi niyatlar hafta davomida, kun davomida barcha-barchamizga hamrohlik qilsin. Va o'ylaymanki, bugun mana havolar biroz salqin, poytaxtda yomg'ir yog'yapti, yurtimizning qaysi go'shalarida yomg'ir yog'ayotgan bo'lsa, ishga, o'qishga otlanayotgan bo'lsangiz, albatta soyabon oling. Ustingiz hol bo'lmasin va shu o'rinda yana bir ma'lumotni aytib o'taman. Bu yog'i kunlar salqinlashdi. Biroz sizni tumov yoki ozroq yo'tal qiynayotgan bo'lsa, mutaxassislarimiz bizga shunday tavsiya berishyapti. Bir dona qizil piyozni tozalab, qirg'ichdan chiqaring. Hosil bo'lgan massani to'rdan bir miqdoriga asal qo'shib, obdon aralashtiring. Tayyor aralashmadan kuniga 3 mahal ovqatdan oldin 10-15 daqiqa oldin bir osh qoshiqdan iste'mol qilsangiz, bu sizni ham immun tizimingizga yaxshi foyda beradi, immunitetni ko'taradi va sizni shamollashdan forig' etadi, xalos aylaydi. Mana shunday tavsiyalar bilan biz dastur taqdimotini boshlar ekanmiz. Yaqin bir soat ichida biz bilan birgalikda bo'lasiz. Demak, siz kutgan xonandalar va chiroyli suhbatdoshlarimizni taklif etganmiz. Mamnuniyat bilan tanishtirib o'taman. Feruza Egamova, xush ovoz xonandamiz va shu bilan birgalikda Ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti Kiber xavfsizlik markazi boshlig'i Begzod Mamajonov bugun suhbatda bo'ladilar biz bilan. Demak, yaxshi kayfiyatda dasturimizni boshlaymiz. Azizlar, dasturimiz davom etadi. Mana shu mashqlarni bajargan bo'lsangiz, demak sizga ofarin deymiz. Sababi erta tongdan qilingan mashq albatta sizga o'z foydasini, ta'sirini ko'rsatadi. Bizda esa poytaxtda bugun erta tongdan yomg'ir chiroyli yog'yapti. Haqiqiy kuz havosi, yo'llar esa biroz tirband va men kutilgan mehmonlarni studiyaga taklif etmoqchi edim. Mana ularni o'zlari kirib kelishdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalom O'zbekiston dasturini endigina yoqqan va kuzatishni boshlagan azizlar tomoshabinlar. Oktyabrning yomg'irli tongini yanada fayzli qilish maqsadida studiyamizga bir o'zim emas, xonanda xonanda Feruza Egamova bilan kelganman. Albatta. O'ylaymanki, ularning bizlarga sovg'a qiladigan taronalari yanada barchamizning kayfiyatimizni ko'taradi. Feruzaxon, assalomu alaykum. Qalaysiz? Kayfiyatlar. Har doimgidek go'zalsiz. Yana mana studiyamiz nurga to'ldi. Ikkita chiroylilar kelgandan keyin albatta bugun ham mazza qilgan bo'lsangiz kerak. Olib boraman. Zamiraxon Beshiyeva, demak, mana bizda ikkinchi efirdalar va o'ylaymanki, bu galgi dasturimiz ham chiroyli, esda qolarli bo'ladi. Xo'p, ana endi Zamiraxon, o'zim kelmadim, mana san'atkor bilan keldim, taronalar eshitamiz deyapsiz. Demak, bugun albatta sahnani bularga bo'shatib beramiz va ularni chiroyli taronalar tinglaymiz-da. Marhamat bo'lamiz. Marhamat, Feruza Egamova ijrosida Dilbar tarona. Deb ona yillarni boy beryapman sizning didoringizga to'y olmay ezilyapman rohatimiz ko'ring deb hajlarga ulguring deb toladek uzilyapman soatdek buzilyapman ona jonim bir donam iltimosim bor onam ko'p narsa
körüp birin bas. Mana bugün yana bir mübarek gün şükrona yüreğimde ham kıvanç ham havadır bor ona men uçun her an ingiz canımdan kımmat ona mening onam ligin. Bilasiz, men ham erta tongdan birinchi qo'ng'iroq qilib xol-ahvol so'ragan insonim bu meni onam. Onalarimiz doimo bor bo'lishsin, sog' bo'lishsin va doimo biz uchun duoda bo'lishsin. Men esa jonli efirda. Assalomu alaykum oyijon, yaxshimisiz? Derlarki, dunyoning 7 ustuni olamni yashnatar ko'zni etib lol, Misr ihromi yu Toj Mahaldan ham men uchun azizsiz, buyuksiz onam. Ulkan Rim atalgan moviy shaharni bir dona xolingizcha yo'qdir chiroyi. Jannatga eltguvchi ko'hna yo'llarni abadiy yoritgan nurisiz onam. Onam ishga ketyaptilar hozir maktabga. Onajon yaxshi borib keling. Men buvijonim ham ko'ryaptilar meni. Buvijon salom. Sizlarni yaxshi ko'raman. Buvlarimizni yaxshi ko'ramiz, onalarimizni yaxshi ko'ramiz. Qarang, Firuzaxon yaxshi gap aytdilar. Onajonim, onam ko'p narsa kerak emas. Yuzga kirib bering, bas. Shuni o'zi yetadi bizga. Salomlaringizni eshitib o'tiribdilar. Men ham onajonimga assalomu alaykum deyman va ushbu qo'shig'im nafaqat sizga, sizlarni ham onajoningizga va butun bizni efirni kuzatayotgan onajonlarimizga bag'ishlanadi. Rahmat, sog' bo'ling. Barcha onalarimizni chin yurakdan tabriklaymiz. Boringizga shukr, sizni bergan Allohga shukrlar aytamiz. Onalarimizni umri uzoq bo'lsin. Endi bir ish qilamiz. Studiyamizga xush kelibsiz. Choydan ichib, biroz tanaffus qilib turasiz. Dam olib turasiz keyingi qo'shiqlargacha. Ungacha esa efirimizni kuzatayotgan insonlar hali uydan chiqishmagan bo'lsa, biz ko'p bildik, o'zaro yomg'ir yog'ayotganda boshqalar xabardor bo'lmasligi mumkin. Ularga hozir ob-havo qanday ekanligi haqida ma'lumot berib o'tamiz. Demak, azizlar, bizda ob-havo ma'lumoti. Tanishing, marhamat. Demak, Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda Xorazm viloyatida bugun havo harorati 7-12 daraja iliq bo'ladi, yog'ingarchilik kuzatilmaydi. Bulutli ob-havo hukmronlik qilar ekan. Buxoro va Navoiy viloyatlarida 8-13 darajada iliq havo bo'lar ekan va u yerda ham yomg'ir kutilyapti. Ana, yomg'ir yog'ar ekan Buxoro, Navoiyda. Jizzax, Samarqand, Sirdaryo, Toshkent viloyatlarida yomg'ir yog'adi azizlar, yomg'ir posh olish esdan chiqmasin. Havo harorati esa 8-13 daraja iliqni tashkil etadi. Surxondaryo hamda Qashqadaryo viloyatlarida ham yomg'ir yog'ar ekan, lekin havo darajasi biroz issiqroq, 10-15 daraja bo'lar ekan, lekin baribir yomg'irga mos kiyinib, yomg'ir poshlarini aytganingizdek olish hammaning ham yoddan chiqmasligi kerak.
Farg'ona, Andijon, Namangan viloyatlarida, vodiy tomonlarda ham bugun yomg'ir. Demak, havo harorati esa 8-13 daraja iliqni ko'rsatyapti. Poytaxtimiz Toshkentda ham bugun yomg'irli havo va 10-12 darajada iliq bo'lar ekan. Aha. Demak, azizlar, mana shunday ob-havo ma'lumotlari bizda, o'ylaymanki, sizga foydasi tegadi. Bizga ma'lumotlarni taqdim etgan soha mutaxassislariga esa alohida rahmat aytamiz. Feruzaxon, qiynalmasdan keldingizmi yomg'irlarda? Ha? Yaxshi, yomg'ir. Kayfiyatni ko'taruvchi havo, ozgina to'g'ri turish qiyin bundagi havoda, lekin bir harakat qilib keldik. Baravar keldik kirib. Sizning sevgi haqidagi qo'shig'ingizni ham jonli eshitishning iloji bormi? Albatta. Demak, hali ungacha bor. Men bir-ikki savollarim bor. Men bu begona emas, Feruzaxon juda ko'p tashrif buyuradilar va har yangi qo'shiq qilganda yoki havoga moslab, shu yomg'ir qor bo'lsa Feruza egami bizning yodimizga tushadi. O'zi yomg'irni yaxshi ko'rasizmi? Ha, yaxshi ko'raman. Yomg'irga shu yoshligimda oyoq kiyimi bilan yomg'ir ko'rmay joylarda yurib ketardim. Keyin sovuq yeb shamollab qolardim. Bolalikdan yaxshi ko'rasiz, ha? Bolalikdan yaxshi ko'raman. Xo'p, endi yomg'ir bilan bog'liq bo'lgan qandaydir xotirangiz bormi yoki yo'qmi? Misol uchun menda bo'lgan. Ha, bo'yatganingizda ko'lmak bo'ladi-da, to'g'ri suvni kechib o'taman degan vaqtda u chuqur bo'lar ekan-da. Chuqurga tushib ketib qolish bo'ladi-ya. Ya, chuqurga tushib ketmaganman. Ko'lmakda ertalab birinchi para darsga yurib, kechki paragacha shamollab qolganman o'sha oyoq kiyimda yurib. O'shandan keyin ehtiyot bo'lib yuradigan bo'lganman. Voy, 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 Feruz erkata ertalab turib kechar ekan voy bo'lar ekan-da. Shunaqa. Yaxshi. Ijodingizda qanday yangiliklar, qanday yangi qo'shiqlar va loyihalar ustida ish olib boryapsiz? Ijodimizda hozir yana Yurak degan yangi qo'shig'ini tayyorladik. Endi premyerasini qilib beramiz. Keyin ustoz Umar aka Mahkamboyevni Kelin Alla bolam desin qo'shig'ini yozdik. Buni ham hali bir past turib ijro qilib beramiz. Shu yangilik. Yurak, xo'p, she'ri kimniki? Ko'proq Bobur Bobomurod bilan ijod qilardingiz, she'rlardan foydalanib. Hozir endi yosh ukalarimiz ijod qilishyapti. Shahboz degan ukamizniki she'ri va ideyasi Navruz Shahbozniki. Tushunarli. Xo'p, endi sevgi dedilar, mana Zamiraxon Beshinova kuz, yomg'ir, assalomu alaykum. Uchalasi bitta bo'lsa sevgi degan so'z keladi. Qarang, yomg'ir, kuz, assalomu O'zbekiston. Sevgi. Shundan qo'shiq aytmoqchiman. Albatta, albatta qo'shiqqa taklif etamiz sizni. Ijro. Chaqirmadim keldi o'zi qoshimga aylandi eng yaqin sirdoshimga nimalarni solmadi boshimga suymaganni suydirar ekan bu sevgi telba bir yon bir yonda devonalar Erken bu sevgi Parvona parvona yürek yana Avvora avvora yürek yana Devona devona yürek yana Sevgiden Parvona parvona yürek yana Avvora avvora yürek yana Devona devona yürek yana Sevganligim aybimda Bunday
sevgiden öldürerken bu sevgi. Pervona pervona yürek yana, avora avora yürek yana, devona devona yürek yana sevgiden. Pervona pervona yürek yana, avora avora yürek yana, devona devona yürek yana yürek sevgiden oh devona devon qaraymaz da juda chiroyli tarona ekan hatto ki o'tira olmasdan o'rnimizdan turib sizga jo'r bo'lish harakat qildik rahmat chiroyli qo'shiq uchun Feruza egam va kuylaydi-yu yomon bo'ladimi marhamat xo'p Feruza xon tug'ilgan kuningiz qachon 11 11 11 demak 11-chi ayda chiroyli sanani mo'ljallab 4-ta 1 4'ta 1, yakışık. Bol çıkmaydı. Efir orkalı tabriklerimiz. Demokşu bulganım ki bugün aynen 28. Oktyabr günü takvimde kanday kün sıfatıda muhurlangan bir gelikten bilip olsak, ondan ki yana sizden sıfatını devam ettiramız. Olalım. Marhamat azizler. Oktyabrda xalqaro animatsiya kuni yoki butunjahon multfilmlar kuni nishonlanadi. Sana 2002-yilda xalqaro animatsion filmlar assotsiatsiyasining Fransiya bo'limi tashabbusi asosida birinchi animatsion film ommaga taqdim etilganining 110 yilligi munosabati bilan tashkil etilgan. 28-oktyabrda Nyu-Yorkda Ozodlik haykalining rasmiy tantanali ochilishi bo'lib o'tgan. U fransuz haykaltaroshi Frederik Bartholdi boshchiligida tayyorlangan. Amerikalik tadbirkor Microsoft kompaniyasi asoschisi Bill Gates 1955-yil 28-oktyabrda Seattle shahrida tug'ilgan. Bugungi kunda u dunyodagi eng boy odamlardan biri hisoblanadi. Italiyalik qo'shiqchi va bastakor Eris Ramazzotti 1963-yil 28-oktyabrda Rimda tug'ilgan. Bolaligidan musiqaga qiziqishi katta bo'lib, u 7 yoshida gitara chalishni o'rgangan. Ijodi davomida 100 million nusxadan ortiq plastinalarni chiqargan. Aktrisa Julia Roberts 1967-yil 28-oktyabrda Smirna shahrida tug'ilgan. U 13 yoshida ofitsiant bo'lib ishlagan va o'qigan. Mahalliy go'zallik tanlovida ishtirok etib, rejissor e'tiboriga tushadi va birinchi filmdagi roli 15 soniya davom etgan. O'zbek dzyudochisi paralimpiyachi Sharif Xalilov 1989-yil 28-oktyabrda Buxoroda tug'ilgan. 73, 81 va 100 kg bo'lgan vazn toifalarida musobaqalarda ishtirok etgan. 2012-yilgi yozgi paralimpiya o'yinlari kumush medali sovrindori, 2016-yilgi yozgi paralimpiya o'yinlari ishtirokchisi, 2020-yilgi yozgi paralimpiya o'yinlarining bronza medali sohibi hamda Osiyo chempioni, ko'zi ojizlar va zaif ko'ruvchilar o'rtasidagi jahon o'yinlari sovrindori bo'lgan. Azizlar, dasturimiz davom etadi. Mana ko'rganingizdek, bugun bir qator dunyo tanigan mashhur insonlar, qolaversa O'zbekistonning faxri bo'lgan sportchilarimizning tug'ilgan kunlari ekan. Yana bir narsani eslatib o'tamiz. Amiraxon, bugun muxlislarimiz orasida kimdir tug'ilgan kuni bo'lsa, bizga SMS yollasa, albatta u xabarlarni o'qib eshitib, tug'ilgan kun sohiblarini xushnud etamiz, to'g'rimi? Va albatta fursatdan foydalangan holda barcha bugun tavallud ayyomlarini nishonlayotgan yoki boshqa bir muhim sanalarni o'tkazayotgan insonlarimizni, vatandoshlarimizni bugungi sana bilan tabriklab qolamiz. Ana endi azizlar, bir narsaga e'tiboringizni tortmoqchiman. Feruzaxon, hozir Telegram tarmoqlarida foto nomli APK, ya'ni Android operatsion sistemalarda ishlaydigan botga o'xshagan bir narsa kelyapti-da. Uni ustiga bosing, sizning rasmingiz juda chiroyli, bir narsa degan yolg'on xabarlar kelyapti-da. Uni bosgandan keyin ular virus bo'lib chiqib, odamni telefoniga ulangan har qanday kartami, hisob raqami bomba shipshidan qilib ketishyapti. Aynan shu borada bugun juda ham ko'p ishlar olib borilyapti va biz mehmonimizni, suhbatdoshimizni taklif etganmiz.
İçki İşler Vazirligi Tezkor Qidiruv Departamenti Kiber Xavfsizlik Markazi boshlig'i Behzod aka Mamajonov bu haqda bugun bizga to'liq ma'lumot beradilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Behzod aka, yaxshi keldingizmi? Rahmat. Tong xayrli bo'lsin. O'zingiz charchamayapsizmi? Bir tomoni sizni studiyada ko'rsak xursand bo'lamiz. Bir tomoni qo'rqib turamiz-da. Yana kiber xavfsizlik avj olyaptimi? Behzod aka kelibdilar. Demak, yana yurtdoshlarimizni ogohlantirish kerak. O'zi har doim ogoh bo'lishimiz kerak-da, to'g'rimi? Albatta. Oldin sizga salomlashib oling, undan keyin. Assalomu alaykum hammaga. Avvalambor yuqoridagi qo'shiqlar bir ajoyib bo'ldi. Shu bahonada men ham onam yuzga kirishlarini xohlayman. Ana. Iloyim baxtimizga sog' bo'lsin. Albatta, bu chiroyli qo'shiqlardan keyin qandaydir jinoyat haqida gapirishni o'zi bir qiyin. Lekin kerak, bu o'zimizni xavfsizligimiz uchun va o'zimizni o'sha o'zimizga tegishli bo'lgan shaxsiy ma'lumotlar yo boshqa ma'lumotlarni himoya qilish uchun. Aynan yuqorida aytib o'tdingiz, o'sha APK'lar. Hozirgi kunda eng ko'p tarqagan o'sha bizga zarar keltirib turgan fuqarolarimizni moddiy yoki boshqa tomondan zarar keltirib turgan eng katta yo'nalish shu bir qismlardan biri. O'zi APK nima? Avvalambor tushunib olish kerak, nima bu o'zi degan narsa. Bu turli xil vazifani bajarishga mo'ljallangan. U nafaqat bank kartasidan pul yig'ish yoki boshqacha maqsadda ham jo'natilgan bo'lishi mumkin. Misol uchun sizni shaxsiy ma'lumotlaringiz yoki sizga tegishli bo'lgan rasmlarni olish, sizga tegishli bo'lgan o'sha telefon qurilmangizdagi yoki sizni ishlatib turgan o'sha gadjet deymiz, gadjetlaringizdagi turli ma'lumotlarni olish yoki uni bloklab qo'yish. Biz hozir bilamizki, har bir inson bir telefonsiz o'zini hayotini tasavvur qila olmaydi. To'g'ri. Albatta, buni bloklanib qolishi unga juda katta qanaqadir ta'sir ko'rsatadi va zarar ham keltirishi mumkin. Ya'ni nafaqat pul mablag'lariga qaratilgan, balki bunga qaratilgan o'sha virusli dasturlar ham bor. Biz hozir raqamli texnologiyalar asrida yashayapmiz. Qanday qilib o'zimizni shunday xavfdan himoya qila olamiz? Biz juda ko'p aytamiz, oldingi chiqishlarda ham boshqa ko'rsatuvlarda ham yoki internet tarmog'ida ham ko'p gapiramiz. E'tiborli bo'lish kerak. Eng asosiysi o'sha har bir kelgan narsaga oldin bir 9 sekund o'ylab olish kerak. Bu nima o'zi degan ochishdan oldin. Faqatgina biz o'zimizni himoya qilishimiz mumkin bo'lgan yo'li shu. E'tiborli bo'lish. E'tibor. Aynan 9 sekund. Endi biz o'zimiz shunaqa qilganmiz, odam 9 sekundda bir qanaqadir perezagruzka bo'lganda o'zini bir qayta o'chirib yoqib oladi. O'chirib yoqib oladi, shunaqa bir holatga keladi. Firozaxon, ayniqsa siz san'atkorlarga ehtiyot bo'lish kerak, chunki boya aytganlarida shaxsiy suratlar, balki ma'lumotlar unda qancha misol uchun nimalar yozib qo'yilgan to'ylar bo'lishi mumkin yoki qandaydir ular sizni bloklab qo'yadi, bloklagandan keyin mana buncha summa bersangiz yoqamiz deydi, sizni ilintiradi, pulni olishadi, baribir yoqishmaydi. Siz xullas shu yerda qolasiz. Shuning uchun e'tiborli bo'ling. 9 sekund emas, ayollarimiz bir 20 sekund o'ylasin oldin. Buni ochaymi, ochmaymi? Gul ovolingda ochaman, ochmayman. Ochaman, ochmayman. Chunki hozir ko'pchilik mana shu endi shaharlarda yoki davlat ishlaydigan erkaklarimiz, otalar, akalarimiz masda, lekin onajonlarimiz, opa-singillarimiz bunga tez tushib qolyapti-da. Men o'zim ham guvohi bo'lgan narsam, o'sha fotoga kirib, voy qanaqadir bir funksiyani bajarib bersa kerak deb bosyapti, o'ylamasdan turib. Ana keyin birdan plastikda pul yo'q, voy aytganlaridek. Hozir endi buni turi kengayib ketdi. Albatta. Ushlash qiyin bo'lyapti. Lekin ushlanganlari ham bormi? Albatta, ushlanganlar bor. Buni agar hozir ushlanganlar gapirishdan oldin qanaqa qilib kelish haqida qisqacha aytib o'tsam, albatta bu asosan Telegram tarmoqlari orqali, endi istalgan o'sha biz messenger deymiz, messengerlar orqali kelishi mumkin. Ya'ni sizga keladi. Turli xil yo'l bilan, farqi yo'q qanaqa bo'lish. Sizga ichki ishlardan chaqiruv deyish mumkin, suddan chaqiruv deyish mumkin yoki MIBdan, soliqdan. MIBdan keldi menga. Soliqdan qarzingiz bor edi. Oxirgi paytda bir ajoyib kuchaydi. Qanday hammani qanaqadir yengil shokka solib qo'yadigan. Ya'ni sizga keladida notanish odamdan assalomu alaykum. Assalomu alaykum degandan keyin men sizni bir yaqiningiz haqida anchadan beri bir sirni yashirib eshitganman. Menda bor, shu sirni bilaman. Anchadan beri vijdonim qiynalib yuribdi. Sizga aytmasam bo'lmaydi dedi. Endi tasavvur qiling, istalgan odamning xayoli nimaga ketadi? Siz o'ylaysiz, uje sizda ehtiyotkorlik hissiyoti o'chadi.
Doğru. Ve siz o'sha o'zingizni qaysidir yaqin, albatta xiyonat to'g'risida xayol keladi istalgan odamga. Hayoliz o'sha tomonga ketishni boshlaydi. Bo'ldi, sizni bu tomondan chalg'itdi va siz xohlaysizmi, xohlamaysizmi ishonib nima ekan bu tashlagan narsasi deysiz va o'sha rasm tashlashga qilib harakat qiladi va sizda u ochilmaydi. Aytadiki, mana bu silka orqali o'tib kirsangiz, bu rasm ochiladi, shunaqa deb sizni, ya'ni yana o'sha APK'ga o'tishga majbur qiladi. Bu o'shaning uchun istalgan, bu yana bir marta aytamiz, istalgan narsa bo'lishi mumkin. Hiç narsa begona odamdan yoki daje hattoki o'zingizni tanishingizdan kelgan narsaga ham hushyor bo'lish kerak. Albatta. Demak, ushlangan deganingizga ham qisqacha javob bersam, albatta bular ushlanyapti. Endi to'g'ri qabul qilish kerak, bu kiber jinoyat makoni keng, faqatgina O'zbekiston hududida sodir bo'lmaydi. O'zbekiston hududida sodir bo'lganlar ushlanib, o'sha tegishli ravishda javobgarlikka tortilyapti, lekin chet davlatda bo'lganlarda ozgina bu jarayon qiyin kechadi. Lekin fuqarolarni ushlandi yoki o'sha odamlar aniqlandi degani fuqarolarimizga pulni qaytdi degani emas. Bu pulni qaytishi bu ikkinchi masala. Tushunarli. Aynan meni do'stimda ham shu vaziyat bo'lganda, telefon qilib shunaqa mamnaqa bo'ldi desam, "Yo, men bexabarman", dedi. O'zi bexabar uni nomidan. Va keyin sizni Telegram yoki o'sha kontaktingizdagi hamma odamga sizning nomingizdan xabarni jo'natib, bularga endi bari chek qo'yish yo'llari o'ylab chiqilayotgandir. Aynan shu to'xtatish kiruvchi yolg'on xabarlarni to'xtatishning imkoni bormi yo'q? Misol uchun mana meni Instagramim yoki meni Telegramimga o'z akkauntimizni qanday qilib himoya qila olamiz? O'z akkauntingizni hozir endi bilasizlar, asosiy bizni fuqarolar foydalanadigan Telegram, asosan endi WhatsApp bo'lishi mumkin yoki boshqasi bo'lishi mumkin. Instagramda ham yozishmalar bor. Buni himoya qilishni yo'li faqatgina e'tiborli bo'lish hozir texnik tomondan, ya'ni bular bizga tegishlik messenjerlar emas, u messenjerlarda o'zida ham hali bunaqa funksiyasi yo'q. Bu dunyodagi bo'layap turgan muammo, aynan biz o'sha o'zimizni kiber madaniyatni, ya'ni shu kiber jinoyatlarga qarshi kurashiladigan o'zimizda immunitet paydo qilsak, o'ylaymanki, bunday jinoyatchilarni qarmog'iga hech qachon tushib qolmaymiz. To'g'ri, azizlar, ogohlik davr talabi. Misol uchun aytadiki, qonunni bilmasliging seni javobgarlikdan saqlab qolmaydi deb. Shunday ekan, siz buni bilmasligingiz sizni himoya qilmaydi. Uni bilishga majburmiz. Bugun chunki 21-asr, texnika, texnologiya davri shunday ekan, biz har tomonlama o'zimizni himoya ostiga olib, diqqatimizni yanada oshirib, diqqatliroq bo'lsak, muammo bizni chetlab o'tadi. Birozgina qilingan diqqatsizlik bizni juda katta muammolarga olib ketishi mumkin. Feruzaxon, e'tiborli bo'lasiz. Ha? Xo'p, bo'ladi. Erta studiyamizga kelganingiz uchun tashakkur. Navbatni hozir bir lavhaga beramiz. Xushmuomalalik haqida gap ketyapti. Mana Behzod akam kirganlardan qarang-da, e'tiborlilik haqida gap ketyapti. Behzod akam shu yerda ham o'zlarini e'tiborlarini ko'rsatdilar va nima edi, mana Feruza Egamovani qo'shiqlarini eshitib, unga e'tibor qilib, so'zlariga ha. Shunday bir fikrlar aytdilar, men xursand bo'laman shunaqangi atrof muhitga e'tiborli bo'lgan insonlardan. Aynan bizni dastur davomida xushmuomalalik haqida videoroligimiz efirga taqdim etiladi. Unga qadar esa men Behzod aka tavsiyangiz va kimgadir salomlaringiz bo'lsa bemalol aytishingiz mumkin. Onajonni yo'qlab qo'yishingiz mumkin. Rahmat. Tavsiyam avvalambor haligi yuqorida aytgandek ehtiyot bo'lsin. Ya'ni faqatgina o'zlari emas, balki o'sha bizning oilada hozir 2 yoshar, 3 yoshar bolamiz ham shu gadjetlardan foydalanyapti. Farzandlarimizga ham buni o'rgatishimiz kerak. Bizning ko'p farzandlarimiz va anaqa bizni o'tkizgan targ'ibot yoki televizor ko'rishmaydi, to'g'risini tan olish kerak. O'shaning uchun ularga ham bu narsani nima to'g'ri, nima oqligini ajratishni o'rgatishimiz kerak. Ya'ni o'sha bog'cha yoshidan bo'ladimi? Bularni o'sha yuqorida aytgandek kiber madaniyat yoki o'sha kiber savodxonlik bilan tarbiyalashni boshlashimiz kerak. Tavsiya. Salomlar endi. Onajon ko'ryaptilar. Salomlar, salomlarga beriladigan vaqtda ham o'sha fuqarolarimizni yana bir bor ogoh bo'lishlariga bag'ishlamoqchiman, chunki savolimni, salomimni telefon orqali ham yetkazaman, xudo xolasa. Yana bir bor shu o'zlarini ishlab topgan, peshona teri bilan topgan pullarini osongina
jinoyatchilar qo'liga topshirishmas. Ogoh bo'lasin, e'tiborli bo'lasin. Ana, rahmat. Demak, salom o'rinda ham mana tavsiyalar bo'ldi. Buning uchun o'z minnatdorligimizni izhor etamiz. Erta tongdan endi siz ham mana sizda ish vaqti boshlanishiga biroz daqiqalar qoldi. Sizni kuzatib qo'yamiz, sizga ruxsat beramiz va kuningiz yaxshi o'tsin, yaxshi insonlar, xushmuomila insonlar hamrohingiz bo'lsin. Va Feruzaxon, mana Bekzod akamga ruxsat bergandan keyin sizdan bir go'zal tarona tinglaymiz. Xo'p, Zamiraxon qarang, bizga shunda SMS kelibdi-da, bugun bir ona xonimiz nabiralik bo'libdilar, kelinlari Hasan, Zuhra. Bir o'g'il, bir qizli bo'libdilar. Muborak bo'lsin, muborak bo'lsin. Mana shunaqa yurtdoshlarimiz orasida qarang, yaxshi insonlarni xonadonlarda bugun bayram, fayzli kun. Biz ham chin yurakdan tabriklaymiz. Endi shunga mos bo'lgan tarona bo'lsa deb turdim. Feruza egami mana o'zlar boya aytib qoldilar, yangi tarona remake qilingan ustoz san'atkor Umar Mahkamboyev, Umar Mahkamboyev qo'shiqlariga murojaat qilganmiz. Kelin alla bolam desin. Mana aynan mavzuga mos bo'lgan chiroyli bir tarona sizdan tinglaymiz. Marhamat. Duo qiling bir yil o'tib kelin alla bolam desin. Kuyov bola uni suyi jonim gulim lolam desin. Duo qiling bir yil o'tib kelin alla bolam desin. Kuyov bola uni suyi jonim gulim lolam desin. Kelin alla bolam desin. Bolam desin kelin alla bolam desin kelin alla bolam desin boshlarida soya bun birdek bolam bolam desin boshlarida soya bun birdek bolam bolam desin duo qiling bir yil o'tib kelin alla bolam desin duo qiling bir yil o'tib kelin alla bolam boshlarida so
qushlarida soyabon birdek bolam bolam desin duo qiling bir yil o'tib kelin tanla bolam desin duo qiling bir yil o'tib kelin alla bolam desin kelin alla bolam desin kelin alla bolam desin kelin alla bolam desin kelin alla bolam Oybek be, Malol Feruzaga jo'ra ovoz bo'lsangiz bo'lar ekan. Qo'shiqni boshidan oxirigacha sizga qo'shilib aytib berdilar. Sababi men Umar akani o'zi ijodlarimizni juda hurmat qilaman, juda yaxshi ko'raman. Xudoga shukr ustoz bilan salom aligimiz, yaxshi aka-ukamiz. Ustoz bizni doim kuzatib boradilar Umar aka, bizni ko'rayotgan bo'lsangiz, sizga sihat salomatlik, oilaviy xotirjamlik tilaymiz. Chunki bu kishining ijodlari o'zi yo'nalishi boshqacha, ustozning shiralari, ohanglari Misol uchun mana tabriklaymiz ha degan qo'shiqlari bor. Tabriklaymiz, tabriklaymiz do'stim sizni tabriklaymiz. Do'stlar jamuljam keldik bugun qutlash uchun, qutlash uchun. Siz bugun shahzoda barchamiz uchun malika kelin, malika kelin. Havaslab boqing ey gullar soching ey shodlikka to'lgan qalblar bugun. Qo'shiq qo'shiqlar. Men ustozni yaxshi ko'raman, ijodlarini. Iloji boricha ustozga o'xshab ijod qilishga, aytishga harakat qilaman. Ustoz rozi bo'lasiz. Xo'p, ana endi yana bir narsani aytishimiz kerak. Mana yuqorida men tabrikni bittasini aytdim-da. Zamiraxon aynan bizga ko'plab maktublar kelyapti, tabriklar kelyapti. Ularni birozdan keyin suhbat davomida o'qib eshittiraman. Azizlar, tezroq ulguring. Mana bizda hali yana tabrik o'qish uchun 3 daqiqa vaqtimiz bor. Mana shu 3 daqiqada ham tezroq yo'llasangiz, biz albatta uni o'z egalariga o'qib eshittiramiz. Mana pastda raqamlar ko'rinib turibdi. Xo'p, ana endi savolga o'tamiz. Sizni qiziqtirgan savollar bormi Feruzaxonga bersangiz bo'ladi. Bu qo'shiqni avval ham eshitganmiz, mana ustoz san'atkorlarimiz aytgan, buni o'zgacha talqin etish fikri qayerdan paydo bo'ldi yoki faqat xizmatchilik doirasidanmi? So'radingizmi o'zi qo'shiqni? Albatta so'radim. Umar akadan telefon qilib ruxsatlarini olib so'radim, duo berdilar. Xursand bo'laman singlim, bemalol ijro qilavering dedilar. O'zi bular aytganlaridaqa menga ham ijodlari yoqadi, nolalari, o'zgacha xonishlari yoqadi va shu qo'shiqni aytishni o'zimga qaror qildim. Menga yoqadi shu qo'shiq. Zo'r. Bolalik chog'larimizda eshitardik-da. Ha, o'z vaqtida juda ham hit taronaga aylangan. Haligacha ham xalq sevib tinglaydi. Endi ko'pchilikning balkim esidan chiqib qolgandir deb shu yaxshi qo'shiq deb ijro qildim. Haqiqat chiroyli, yaxshi niyatlarga yo'g'rilgan qo'shiq ekan. Biz ham fursatdan foydalangan holda tilaklar, tabriklar yetib kelgunicha barcha yurtdoshlarimizga aynan mana shu qo'shiqda aytilgan so'zlar hamroh bo'lishini tilaymiz. Ya'ni har bir xonadonda chaqaloq ovozi eshitilsin, har bir xonada faqat xursandchilik bo'lsin va yaxshi kayfiyatlar, yaxshi tadbirlar va bayramlar bo'lsin. Va o'sha tadbirlarda albatta biz boshlovchi, mana qo'shiqchimiz ham bor. Qo'shiqchilik ham qilsangiz bo'lar ekan, bemalol. Efirdan keyin aytaman sizga men to'ylarda oshga qo'shiq aytib chiqaman. Xo'p, endi mana kayfiyatimiz juda yaxshi bo'ldi. Azizlar, tabrik vaqti yetib keldi. Ana endi tabriklarni o'z egalariga yetkazsak bo'ladi. Assalomu alaykum. Toshkent shahar Uchtepa tumanida yashovchi Qodirov Faxriddin akani shukrona kunlari bilan o'g'illari Kamoliddin, Fazliddin, Dostonbek, kelinlari Malohat, Dilobar Aminaxonlar nomidan tabriklashimizni so'rashdi. Tabriklaymiz. Uzoq umr, sihat, salomatlik. Xonadoningizda fayz va baraka arimasin Faxriddin aka. Assalomu O'zbekiston dasturi ijodkorlari va farzand va nabiralar nomidan sizni bugungi tug'ilgan kun bilan chin dildan tabriklaymiz. Yana bir tabrik. Assalomu alaykum. Bugun O'zbekiston Davlat san'at va madaniyat instituti estrada va ommaviy tomoshalar kafedrasi Dotsenti vazifasini bajaruvchi ustozimiz Nilufar Rofiyevna Ahmedovani chin yurakdan tabriklaymiz. Ustoz tug'ilgan kuningiz bilan
Çin qalbdan tabriklaymiz baxtimizga sog' bo'ling deydilar. Biz ham chin yurakdan tabriklaymiz. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Va keyingi tabrigimiz aynan bizni chiroyli chiqishda, bizni chiroyli qilib ko'rsatishda o'z hissalarini qo'shayotgan, kamera ortida zahmat chekib, biz bilan birga hamkorlik qilayotgan operatorimiz Sherzod aka Yusupovni ham bugun tug'ilgan kunlar. Sherzod aka, chin yurakdan tabriklaymiz. Oilangiz farzandlar baxtiga sog'u salomat bo'ling. Nimaki yaxshi niyatlaringiz bo'lsa, ijobatini Allohdan so'raymiz va Assalom O'zbekiston dasturi ijodkorlari nomidan sizni tabriklaymiz. Chunki biz uchun qadrli insonsiz, bizni qaysi rakursdan olishni bilasiz. Bizni yanada chiroyli, nima deydi, fayzli qilib ko'rsatishga hissangizni qo'shasiz. Doim mana shunaqangi zahmatli kasbingizda omadlar, ijodiy va ijobiy yutuqlar yor bo'lsin deymiz. Va shu bilan birgalikda Nozimaxon bizni mana shu Assalom O'zbekiston dasturida yana bir latofatli kishimiz bor, Nozimaxon. U kishini ham tug'ilgan kunlari biz chin yurakdan Nozimaxon sizni tabriklaymiz. O'zlar boshlovchilik ham qilganlar. Bugungi kunda Nozimaxon Malikova muallif sifatida juma kuni muallifi aynan juda chiroyli ssenariylarni yozib bizga ko'mak beradilar va qadirdon opamiz. Opajon tabriklaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Farzandlar baxtiga, oila a'zolaringiz baxtiga sog'u salomat bo'ling. Bugun mana shunday shodiyona kunda kuningiz yaxshi o'tsin. Eng yaqin insonlar bilan oila davrasida nishonlang va 15:00 da takroran ko'rganingizda ham biz sizni mana shu yorug' yuz bilan tabriklaymiz. Chin yurakdan muborakbod etamiz. Siz ham tabriklab qo'yishingiz mumkin. Albatta, bugun ajoyib kun ekan. Bevosita aynan bugungi dasturimizning ham ikki nafar ishchisi, ya'ni ijodiy hamkorini tug'ilgan kunlari ekan. Bu tadbirlarga qo'shilib qolamiz va barcha vatandoshlarimizni bugun eng muhim kunlarni nishonlayotgan insonlarni tabriklab qolamiz. Bizga hozir yana bir xabar kelibdi, yana bir tabrik kelibdi. Assalomu alaykum, ahli O'zbekiston va boshlovchilar. Va alaykum assalom. Men Buxorodan Jonibekman. Bugun 28-oktyabr do'stim Miralini tug'ilgan kuni tabriklab qo'ysangiz deydilar. Biz ham mana shu Jonibek nomlaridan do'stlari Miralini tug'ilgan kunlari bilan chin dildan tabriklaymiz. Do'stligingizga ko'z tegmasin. Kimga dildori shirin, kimga puldori shirin, menga esa qadrdon do'stlar diydori shirin. Ko'zimdan ham anglagan, dardim aytsam tinglagan, o'zim bir bor tanlagan do'stlar diydori shirin deb mana she'r aytib berishimizni ham xohlabdilar. Do'stligingizga ko'z tegmasin. Va so'nggi tabrik: assalomu alaykum, hurmatli va qadrdon bo'lgan Assalom O'zbekiston ijodkorlari. Va alaykum assalom. Tojikiston Respublikasidan doimiy muxlisingiz Baxtbek G'afurov bo'laman. Yaxshimisiz Baxtbek? 28-oktyabr sanasida turmush o'rtog'im Diloromni tug'ilgan kuni. Tabriklaymiz yanga. Umringiz uzoq bo'lsin. Xo'p, Diloromni tug'ilgan kuni bilan chin qalbdan tabriklayman. 23 yoshni qarshilamoqda. Dadasi Ne'matullo, opa Mohida, ukasi Izzatullo va farzandlarimiz Isomiddin, Madina, Muqaddamlar nomidan tabriklab qo'ying debdilar. Albatta tabriklaymiz. Va yuqorida aytib o'tganimizdek, tug'ilgan kunlarini nishonlayotgan barcha umrazlarimizni ijodiy ahli jamoamiz nomidan tabriklaymiz. Muborak bo'lsin. Ana endi sovg'asiga esa Firuzaxondan go'zal bir tarona eshitaylik. Yetkazinglar. Ha, marhamat. Chekib yurganimni iltimos yetkazinglar, uxlamay chiqqanimni yora borib yetkazinglar, chekib yurganimni iltimos yetkazinglar, yorma yetkazinglar. Yengdim axir, bo'ldi-da endi.
çekip yürgenimle iltimas yetkazinglar yorma yetkazinglar ko'nglimni çekti azor sevgidan bo'lib dilozor aytolmayin xonob bo'ldim yorim shunchalarim bezor ko'nglimni çekti azor sevgidan bo'lib dilozor aytolmayin xonob bo'ldim yorim shunchalarim bezor uxlamay chiqqanimni yara borib yetkazinglar chekib yurganimni iltimos yetkazinglar uxlamay chiqqanimni yora borib yetkazinglar chekib yurganimni iltimos yetkazinglar yorma yetkazinglar barib yetkazinglar ichikib yurganimni yorima yetkazinglar ana demak yetkazamiz salomimizni yetkazinglar barcha bizni kuzatayotganlarga salomlarni ham sog'inchlarni ham yetkazib qolamiz va yana bir bora dushanba tongi barchaga muborak bo'lsin deymiz haftaning boshi barakali fazli kelsin barcha rejalashtirgan ishlaringiz omadli kelishiga tilakdoshmiz Feruza ham xayrlashib olishingiz mumkin Albatta yuqorida o'tgan barcha tug'ilgan kun egalarini tavallud ayyomlari bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Hammaning xonadoniga mana shunaqangi bugungidagi kayfiyat hech qachon tark etmasin. Kuningiz xayrli. Azizlar, sizlar bilan mana shunaqangi yuqori nuqtada xayrlashamiz. O'zingiz va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. O'zbekiston kanalida qoling va dasturimizni 15:00 da takroran ko'rish imkoniyati sizda mavjud. Yaxshi insonlar hamrohingiz bo'lsin. Buguncha xayr, ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar. Rahmat hammaga.